taniqli sportchi va hakam operatsiyadan so'ng vafot etdi u toshkent shahridagi xususiy klinikalardan birida kosmetolog jarrohlik amaliyotini o'tkazgan shundan so'ng ahvoli og'irlashgan taniqli qilichboz xalqaro toifadagi hakam aida hasanova 39 yoshda vafot etdi o'zbekiston qilichbozlik federatsiyasi rasmiy saytida uning vafoti munosabati bilan ta'ziya e'lon qilingan gazeta nuqta uz nashrining ma'lumotlariga ko'ra u 23 may kuni toshkentdagi xususiy klinikalardan birida kosmetolog jarrohlik amaliyotini boshidan o'tkazgan shundan keyin ayolning ahvoli og'irlashgan u shifokor qarori bilan boshqa shifoxonaga ko'chirilgan biroq kechqurun u jonlantirish bo'limida vafot etgan o'lim sabablari aniqlash uchun sud tibbiy ekspertiza tayinlangan ayni paytda chilonzor tumani prokuraturasi tomonidan tergovga qadar tekshiruv o'tkazilmoqda ma'lumot uchun Ayida Hasan va qilichbozlik faoliyatida ko'p karra o'zbekiston chempioni markaziy osiyo chempioni 2005 ming beshinchi yilda angliyada o'tkazilgan turnir oltin medaliga ega chiqqan 2014 yilda 3 turdagi qurollardan foydalangan holda qilichbozlik bo'yicha o'zbekiston tarixidagi birinchi xalqaro hakam bo'ladi 2017 yildan o'zbekiston qilichbozlik federatsiyasiga bosh hakam etib tayinlangan 2019-yilga o'n tokio olimpiadasida o'zbekiston va markaziy osiyodan birinchi hakam etib tayinlangan qolaversa o'sha turdagi osiyo sharafini himoya qilgan yagona ayol qilichboz hakam bo'lgandi eslatib o'tamiz shu yilning beshinchi mart kuni mittivayn yumoristik loyihasi asoschisi taniqli bloger farhod madnopov rinoplastika operatsiyasidan so'ng vafot etgan edi tekshiruvdan so'ng yigirma yetti yashar vaynerni operatsiya qilgan jarroh tibbiy xizmat ko'rsatgan anesteziolog va reanimatolog laborant shifokor hamda ultras tekshiruvlari shifokorda malakaviy toifa bo'lmagani aniqlangandi